Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan elektron transport chain, ya'ni nafas zanjirini ko'rib chiqamiz. Sizning yurangiz doimo harakatda. U uxlasangiz ham, sussangiz ham, yugursangiz ham harakatda. Uning harakat qilishi uchun energiya kerak bo'ladi. Bizda energiyaning asosiy birligi bu adenozin trifosfatdir, ya'ni ATF. Bizda ATF hujayraning aksariyat hujayralarımizda ATF mitoxondriyadan hosil bo'ladi. Mitoxondriyaning tashqi va ichki membranasi ajratilib, ichki membranasida oksidativ fosforilanish jarayoni kechadi. Bizda bu oksidativ, ya'ni oxidation elektronlarni berish, fosforilation bo'ladigan bo'lsa, bitta fosfat guruhni adenozin difosfatga biriktirib ATF hosil qilish tushuniladi. ATF bu energiya. Endi bu ATF hosil bo'lishini, ya'ni oksidativ fosforilanish jarayonini to'liqligicha ko'rib o'tadigan bo'lsak, bunda elektron donorlar mitoxondriya membranasidagi komplekslarga uzatilishi natijasida hosil bo'ladi. Bu komplekslarni tuzilishini ko'radigan bo'lsak, u oqsil yoki lipiddan tuzilgan bo'lib, o'ziga metallni biriktirgan bo'ladi. Bu metallarimiz temir yoki mis bo'lib, ular elektron transport chainda elektronlarni tashilishini osonlashtiradi. Bizda elektronlarimiz komplekslardan bir-biriga o'tib, oxirida qabul qiluvchi kislorodga uzatilish natijasida ATF hosil bo'lishga yetguncha proton gradientini hosil qiladi. Bizda nafas zanjiri natxash va fathashlarimizni o'z elektronlarini komplekslarga berishi natijasida boshlanadi. Bizda bu donorlarimizning asosiy manbai mitoxondriyada kechadigan limon kislota siklidir. Limon kislota siklida hosil bo'lgan natxash va fathashlarimiz bu donorlarning asosiy manbai. Bundan tashqari sitoplazmada kechadigan glikoliz natijasida ham natxash va fathashlarimiz hosil bo'ladi. Va bundan tashqari mitoxondriyadagi yog'larning oksidlanishi natijasida ham bizda donorlar hosil bo'ladi. Bizda natxash va fathashlarni hosil qilishda qatnashadigan fermentlar dehidrogenazalar deyiladi. Sitoplazmada kechgan glikoliz natijasida hosil bo'lgan donorlarimiz o'zi mitoxondriyaga kira olmaydi. Shuning uchun ular ikkita, ya'ni malat aspartat va gliserol 3-fosfat yo'lidan foydalanadi. Bu yo'l orqali biror bir molekulaga birikkan holda kiradi. Malat aspartat yo'li bilan kirsa natxash bo'lib boshlanadi. Gliserol 3-fosfat yo'lida fathash holida kiradi. Nafas zanjirimizning ikkita boshlanish nuqtasi bo'lib, unda birinchi boshlanish nuqtasi birinchi kompleksdan boshlanadi. Birinchi kompleksning tuzilishini ko'radigan bo'lsak, u flaviy mononukleotid va ayron sulfur, ya'ni temir sulfiddan iborat. Bizda natxashimiz o'z elektronini birinchi kompleksdagi flaviy mononukleotidga uzatadi va NAD plusga aylanadi. Bu NAD plusdan keyinchalik dehidrogenaza fermentimiz qayta foydalanishi mumkin. Nafas zanjirining ikkinchi boshlanish nuqtasi FATH2imiz ikkinchi kompleksga o'z elektronini beradi va FAT plusga aylanadi. Ikkinchi kompleksning tuzilishini ko'radigan bo'lsak, u suksinat dehidrogenazadan iborat bo'lib, bu limon kislotadagi suksinat dehidrogenaza bilan bir xil, ya'ni bu ikkita jarayon bir xil ferment ishtirokida boradi. Bu shuni anglatadi: agar bu ferment faoliyat oshsa, bu ikkita jarayon oshadi. Agar bu ferment faoliyat susayadigan bo'lsa, bu ikkita jarayon bir xil susayadi. Bizdagi birinchi va ikkinchi komplekslardagi elektronlarimiz koenzim Q yoki ubiquinonga uzatiladi. Ubiquinon yana bir nomi. Koenzim Q'miz xolesterin hosilali, ya'ni lipiddir. Bu nafas zanjiridagi yagona lipiddir. Koenzim Q'miz elektronlarni o'zida gem guruh tutgan sitoxromlarga uzatiladi, sitoxrom komplekslarga. Bular o'zida gem guruh tutib, undagi temir 3 holatda bo'lib, o'ziga elektronni qabul qiladi va temir 2 ga aylanadi. Bu temir 2miz keyingi kompleksga elektron uzatish natijasida u ham temir 3 ga aylanib, qaytadan funksiya bajarishga tayyor holatda turadi. Endi koenzim Q'dan elektronni qabul qilgan 3-kompleksni ko'radigan bo'lsak, 3-kompleksimiz tuzilishi ikkita sitoxrom B va sitoxrom S1 dan iborat bo'lib, u koenzim Q'dan elektronni qabul qilib, sitoxrom C ga uzatib beradi. Sitoxrom C'miz ham shunday elektronni qabul qilib 4-kompleksga uzatadi. 4-kompleksimiz sitoxrom oksidaza bo'lib, u sitoxrom A va A3 qismlardan iborat bo'lib, u ahamiyatli joyi u o'zida gem guruhida temir emas, mis metallini tutadi. U elektronni kislorodga uzatadi. Kislorodimiz bizda elektronni qabul qilish natijasida suv hosil bo'ladi. Agarda keng tarqalgan shikastlanishlardan bo'lgan gipoksiya holati kuzatiladigan bo'lsa, bizda elektron qabul qiluvchi kislorod bo'lmaydi.
va nafas zanjiri to'xtaydi. Buning natijasida mitoxondriyada ATF hosil bo'lmaydi. Bizda bu komplekslar oksidativ fosforilanishning oksidlanish qismini tashkil qiladi. Biz bu elektron transport zanjirini issiq kartoshka o'rniga o'xshasak bo'ladi. Ya'ni bunda komplekslar elektronlarni bir-biriga nafas zanjiridek uzatadi va bunda elektr toki hosil bo'ladi. Bu elektr toki 1, 3, 4 komplekslardan o'tgan payti proton, ya'ni matriksdagi protonlarni membranalar orasidagi bo'shliqqa chiqarib beradi va proton gradienti hosil qiladi. Buning sababi nimaga 1, 3, 4dan o'tyapti? Bunga sabab 1, 3, 4 komplekslarimiz mitoxondriya membranani to'lig'icha qamrab olgan, ikkinchi kompleksimiz esa to'lig'icha qamramagan. Aslini olganda elektronlar sakrab komplekslardan harakatlanayotgan paytda ular protonlarni itarmoqchi bo'lib, o'zining konformatsiyasini o'zgartiradi va protonlarimizni shu orqali mitoxondrial membranaga uzatib yuboradi. Membrana orasi bo'shliqqa. Xo'p, membranalar orasidagi bo'shliqdagi protonlarimiz proton gradienti hosil bo'ldi. Bu gradient beqaror bo'lib, tezroq muvozanatlashga harakat qiladi. Bu bizda F1 fermentning F0 proton kanalidan foydalanadi buning uchun. Bizda F1 bu ATF sintaza bo'lib, fosfat guruhni ADFga biriktirib, ATF hosil qilishni, ya'ni fosforillanish, ADFga fosfat guruhni biriktirib, ATF fosforillanish jarayonini ta'minlaydi. Fosforillanish bu oksidlanishli fosforlanish qismini tashkil qiladi. Bizda bu F1 ni 5-kompleks ham deb atashadi. Mitoxondriya ichida hosil bo'lgan ATF bizga sitoplazmaga chiqish kerak. Ya'ni sitoplazmaga chiqish uchun u mitoxondriya membranasidagi ATF antiporterdan foydalanadi. Bunda ATF mitoxondriyadan sitoplazmaga chiqadi, sitoplazmadan ADF esa mitoxondriyaga kirib qaytadan bu jarayonda ishlatilishi mumkin. Endi bizda hosil bo'lgan bitta NADH molekulamiz o'z elektronini birinchi kompleksga berish natijasida 3 ta ATF hosil bo'ladi. Ya'ni 3 ta ATF qanday hosil bo'ladi? U o'z elektronini birinchi kompleksga berish natijasida komplekslardan elektron kislorodgacha bo'lgan jarayonda 3 ta kompleksdan proton gradient hosil qilinadi. Ya'ni shu joydan 3 ta ATF hosil bo'lishiga yetguncha proton gradient hosil bo'ladi. Bitta FATH2imiz esa ikkinchi kompleksdan boshlanganligi sabab u faqat 3 va 4 komplekslardan proton gradient hosil qiladi. Ya'ni 3 va 4 komplekslardagi proton nasoslarini ishlatib 2 ta ATF hosil bo'lishiga yetguncha proton gradient hosil qiladi va shuning uchun proton gradientimiz F0 orqali o'tib 2 ta ATF hosil qilar ekan. Endi bu jarayonlarni boshqarishini ko'radigan bo'lsak, agarda bu jarayonlar gormonlar ta'sirida boshqarilmaydi, hujayradagi energiya darajasiga qarab boshqariladi. Agarda hujayrada energiya darajasi yuqori, ya'ni hujayrada ichida ATF yuqori bo'ladigan bo'lsa, bu jarayon sekin boradi, nafas zanjiri sekin. Agarda hujayraga energiya kerak, ya'ni ADF miqdori yuqori bo'ladigan bo'lsa, bu jarayon nafas zanjiri. Ma'lum bo'lishicha, bizda bu nafas zanjirini ikki xil moddalar buzar ekan, ya'ni ajratuvchilar va ingibitorlovchilar. Biz hozir sizlar bilan ajratuvchilarning bu nafas zanjirini buzishini ko'rib chiqamiz. Bu ajratuvchilar nafas zanjirini, ya'ni ATF hosil bo'lishini qanday buzadi? Ya'ni ATF sintezlanmasligining sababi. Ular o'zlarining ionofor degan proton kanallarini mitoxondriyaning ichki membranasiga joylashtiradi. Buning natijasida bu ionofor kanallar orqali komplekslardan proton hosil qilgan proton gradient F0 qismini chetlab o'tgan holda shu ionofor kanallar orqali mitoxondriyalar membranalar aro bo'shliqdagi proton gradient matriksga shu ionofor kanallar orqali o'tadi. Bu joyda F0 qism chetlab o'tiladi. Shuning uchun ATF hosil bo'lmaydi. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, ko'ramiz, bu joyda hali ham elektronlar komplekslarda o'tyapti. Hujayra ichida ADF miqdori ortib ketadigan bo'lsa, hujayra ichida metabolizm tezlashadi. Ya'ni qizilqon hujayralarimizdan ko'proq kislorod keltirilyapti, metabolizm tezlashyapti. ADF ham ortgan, adenozin difosfat miqdori ortgan. Buning natijasida metabolizm tezlashib, NADH va FATHlarimiz, ya'ni elektron donorlarimiz oshadi. Lekin bular foydasiz. Sabab bu jarayon qancha tez bormasin, proton gradient qancha hosil qilinmasin,
ular F0 qismini chetlab o'tadi va proton ionofor kanallar orqali matriksga qaytadi. Bitta ahamiyatli joyi, bu jarayon tez borganish natijasida issiqlik hosil bo'ladi, ya'ni bu jarayonda issiqlik hosil bo'larkan. Endi bizda ajratuvchilardan endogenlari ham bor, ya'ni organizmning o'zidagi termogenin. Bu yosh bolalarning jigarrang yog' to'qimasidagi oqsildir. U asosiy issiqlik hosil qilishda qatnashadi. Ahamiyatli joyi, qishda uyquga ketadigan hayvonlarda ham bu oqsil aniqlangan. Bundan tashqari aspirinning yuqori dozasi ham bizda ajratuvchi bo'lishi mumkin. Ya'ni dorimiz, aspirin dorisi ham yuqori dozada beriladigan bo'lsa, ajratuvchi ta'sir bo'lib, organizmga xavfli ta'sir qilishi mumkin. Bu ajratuvchilar bizda yuqori metabolik tezlikka olib keladi, ya'ni metabolizm tezlashadi. Buning natijasida metabolik atsidoz kuzatiladi va nafas markazlarimiz va nafas mushaklarimizga ham yetarli darajada ATF bormasa, bizda respirator atsidoz kuzatiladi. Bu ikkovining kombinatsiyasi bizning hayotimizga jiddiy xavf solishi mumkin. Bizda oksidativ fosforilanishning boshqa yo'l bilan buzilishi, ya'ni ingibilanish bilan buzilishini ko'rib chiqamiz endi. Bu ajratuvchilardan farq qilib, bunda nafas zanjiri buziladi. Bu nafas zanjiri kuzatilib turadi. Bu ingibirlovchilarimiz kimyo moddalar yoki dorilar bo'lishi mumkin. Bunda nafas zanjirlari ingibirlanadi. Komplekslarni ingibirladi dedik. Buning natijasida elektronlar harakatlanmaydi. Natijada natxash va fatxash elektronlarimiz elektronni bermagani hisobiga mitoxondriya ichida natxash va fatxash ikkilarimiz ortib ketadi. Bu jarayon metabolizmni sustlashiga, hujayra ichida energiya ko'p degan soxta axborot hosil bo'ladi. Bu jarayon natijasida metabolizm sekinlashadi. Ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan joyi, bu elektron transport cheyni ingibitorlari bilan ishlaydigan zaharlarimiz hujayrada tezroq o'limga olib keladi. Bizda bu ingibitorlarga is gazi va sianidni misol qilsak bo'ladi. Ular 4-kompleksni ingibirlaydi. Bundan tashqari tutqanoq kasalligida ishlatiladigan barbituratlar samarali ta'sir qiladi, lekin ularning yuqori dozalari 1-kompleksni ingibirlashga olib kelishi mumkin. Odamlar uchun juda zaharli bo'lgan oligometsin antibiotik ham bizda F0 qismini ingibirlaydi. Bundan tashqari yog'larni kamaytiradigan statinlar dori guruhi ham komplekslarga ta'sir qilmaydi, lekin ular yog'larni kamaytirgani hisobiga bizda yagona lipidimiz koenzim Qning metabolizm pasayib ketadi. Bu ATF pasayishiga olib kelishi mumkin. Buning natijasida muskullarimizda og'riq va kontraktura kelib chiqadi va rabdomiyolizga ham olib kelishi mumkin. Kamdan kam hollarda bu rabdomiyoliz natijasida muskullar parchalanib, muskullarimizdagi mioglobin buyraklarga ta'sir qilib, umumiy shikastlanishga olib kelishi mumkin. Buyraklarimizni shikastlashgan. Umumlashtiradigan bo'lsak, oksidativ fosforilanish mitoxondriyalarning membranasida kechib, bunda elektronlarimiz nafas zanjiri bo'ylab komplekslarga va oxirgi qabul qiluvchi kislorodga uzatiladi. Bizda donorlar natxash va fatxash 2, qabul qiluvchi kislorod. Bular orqali proton gradiyent hosil qilinadi va ular F0 qismi orqali ATF hosil bo'ladi. ATFimiz ATF-ADF antiporteridan sitoplazmaga, ADF ichkariga kiradi. Bizda termogenin ajratuvchilar orqali bu jarayon uziladi yoki is gazi ta'sirida bu jarayonlar 4-kompleks ingibirlanib, bu jarayon buzilishi bilan ketishi mumkin. Siz bilan mediator tim a'zosi Iskandarov Sherzodbek bo'ldi. Kamchiliklar uchun uzr oldindan. Sog' bo'linglar.